Qanday ajoyib ob-havo. Bu yana nima bo'ldi? Qo'shnim odatda narsalarni ko'chaga tashlab yurmasdi-ku. Mayli, olib kirib beraman. Hoy, qo'shni. Narsani qoldirib ketibsan, uydamisan? Hey, chiqa qol. Bu yana nima bo'ldi? Qonmi? Hey, kiryapman. Mana shu yerga qo'yib ketaveraychi. Nima, bu yerda qandaydir kitob bor ekan. Qani, olib o'qib ko'raylikchi. Agar do'stingizni qayta ko'rmoqchi bo'lsangiz, o'rmondagi tepalik oldiga 100 000 izumrud olib boring. Sizda 2 kun vaqt bor. Hozir meni qo'shnimni o'g'irlab ketishibdimi? Bu haqida qishloqdagilarga xabar berish kerak. Bu axir meni qo'shnim edi. Ey qishloqilar, qishloqilar, meni qo'shnimni o'g'irlab ketishibdi. Uni o'zi mendan qarzi bor edi. Menga nima, o'lib ketsin. Ey sanchi, nima deysan? Yordam berganimizda ham qanday? Biz axir oddiy qishloqilarmiz-ku. Mayli, unda boshqachasiga yo'l ko'ramiz. 100 000 izumrud berguncha basharasiga bir ikkita qilich solib qo'yamiz. Mana bu yerda qilich ko'rgandim. Ha, mana ozgina ovqat ham olib olamiz. Tepalik oldida degandi. Hozir tepaligini topib ko'rsatib qo'yaman. Faqat qaysi tepalik? Tuzukroq yozsa bo'lmaydimi? Mayli, birinchi bo'lib mana shu tepalik tarafga borib ko'raman. Balki shu yerdadir, yo'masa boshqa joylarni ham ko'raman. Men qayerdaman? Juda ko'p xurra ko'targansan-a, quloqni yeding lekin. Sen kim bo'lding? Qayerdan kelib qolding? Nega meni bu yerga olib kelding? Ovozingni o'chir. Agar do'stlaringga puldan ko'ra sen azroq bo'lsang, ular tez orada kelib qolishadi. Menimcha bu o'rmonlar orasida men 2 soatdan beri yuribman. Anavi sandiqmi? Va nihoyat men buni topdim. Qani buni ichida nima bor ekan? Nonlar, ularni ham ovolaman. Ana u yerda eshikmi? Menimcha men u yerga tushishim kerak. Qishloqini bu yerdan topsak kerak. Uni o'g'irlab ketganni ham albatta. Bu yerda parkur bor ekan. Tushib ketsang aniq o'lasan. Bunday paytlarda eng muhimi chalg'imaslik kerak. Bir qaraganda oson, lekin tushib ketish hech gap emas. Endi bu yerdan pastga tushamiz. Bu nima, hazilmi? Men qayerdan bilishim kerak qaysi biri to'g'ri kelishini? Ha, mayli, boshladik. Bunisimi? Bumi? Yoki bu? Va nihoyat topdim. Sekin va o'zi ikki turishga yaramaydi va yana birovni o'g'irlash kerakmi? Hozir men seni qutqaraman. Hu, menimcha qochdik shekilli. Men endi meni hech kim qutqarmasa kerak degandim. Rahmat senga.